Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshisiz, sizsiz? Sizsizlar. Mashinangiz zo'raga, nima ish qilasiz? Men kecha yetib keldim-da. Biz shu uyda o'tiraman. Uyda o'tirasiz. Uyda o'tirib, mashinani bevaydi yursa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Xo'jayin duo qilib, namoz ustida Allohdan so'rasa, albatta Alloh ayollarni ham rizqini xo'jayinga beriladi. Xo'jayin bizga shunaqa podarka qilishadi. Gap yo'q, bizga nasib qilsin. Shunaqa podarka qilishdi. Kitob o'qib turasizmi? Albatta. Bitta tavsiya bering kitob. Saodat asr qissalar. Saodat asr qissalarini iloji boricha har 6 oyda o'qib tursangiz, esingizdan chiqib ketgan narsalar qayta-qayta kiradi miyangizga. Chet ellarga chiqib turasizmi? Albatta. Oxirgi marta qayerga chiqdingiz? Oxirgi marta Istanbulga chiqdim. Istanbul. Istanbulga. O'zbekistonda qo'lingizda bo'lsa, nimani o'zgartirgan bo'lasiz birinchi uchun? Hozircha hech narsani. Hozircha hamma narsa yetarli, alhamdulillah. Prezidentimizga katta rahmat. Men menimcha o'ylaymanki, hech narsani o'zgartirish kerak emas, lekin yoshligi juda ham menimcha yo'l ochilib o'tdi. Imkoniyatlar bo'ldi. Yosh shu uyda o'tirgan kelinlargami, o'zingizning pakalaringizdagi qizlarga nima maslahat berasiz? Yosh kelinlarga men o'zini rivojlanishini maslahat beraman. Faqatgina Instagramga o'tirish kerak emas, kitob ko'proq o'qish kerak, namoz o'qish kerak. Albatta, bu hamma narsani baribir ilmga taqab boramiz. O'shaning uchun bekorga internetda g'ibat qilib o'tirgandan ko'ra, g'ibat qilib hate'lar, misol uchun menda ham bordi Instagramimda hate'lar. O'shunaqa qilishdan ko'ra kitob o'qisanglar ko'proq foydali bo'ladi deb o'ylayman. O'zingiz qiziqqan sohangiz bormi? Bor, men modelyer dizaynerman. Nega ishlamaysiz? Yo'q. Chiqarganman, oldim. Hozir emas. Rahmat kattakon. Rahmat, sog' bo'linglar. Boshingizni rastavushkasi bilasizmi qanchaga? Bilmayman. Do'stlar, bular ham xo'jayinlar ham bilmas ekanlar. Sizlar ham bilmasanglar, avtodeklarantga murojaat qilinglar. Yo, o'zim hisoblayman desanglar, avtodeklarant bo't bor. O'sha kirib bemalol hisoblab olasizlar. Rahmat kattakon.